国公司啊，你们我就是国防部门总部的一些往事，他的班长，亲自来参加指挥。Ramazon oyi bilan butun musulmonlarni chin qalbimdan tabriklayman. Kela qo'llab-quvvatlashdi, g'alabaga ozmi ko'pmi ancha o'zining hissasini qo'shishdi. Xudo xolisa, undan keyin ham shunaqa chiroyli g'alabalarimiz bilan xursand qilish harakat qilamiz. I shu o'rinda hammani kelayotgan ulug' Ramazon oyi bilan muborak bo'lsin deymiz. Xudo xolisa, bizdan qo'llab-quvvatlashni davom etinglar. Biz sizlarni xursand qilish harakat qilamiz.